Balangiz olib turib, bemalol o'zingiz haz etib uyda o'ynayverasiz. Zaryadga berib turib o'ynasangiz ham bo'lar edi. Zaryadchik ham bu. Gaplar bunlar. O'tayman turib haydasa olaman ekan buni. Uyga vaqtimda. Uyga vaqtimdan ham bemalol haydasa oladi ekan. Zo'r ekan. Transformer degan kinoni ko'rgansiz. Shuni hayotdagi varianti bo'ladi. Bahosini hozirda aytaman, 400 ming so'm. Safiya To'ysa kelsangiz, obuna bo'lim desangiz, kelishib beradilar. Oltinchilar, sizlar quyidagi raqamlarga telefon uraverasizlar. Bizlar shuni joy variantiga demak. Buni xohlasangiz svetini ham yoqib qo'yasiz, xohlasangiz qo'shqa ham aytirib qo'yasiz. Yo'q, men ikkisi ham kerakmidi desangiz, ikkisini ham o'chirib qo'ysa bo'ladi. Buni xohlasa mashinasi bor deydi. Xohlasa o'zini o'ynatsan ham bo'laveradi shuni. Zo'rang, haqiqiy joy varianti emas. Balam faqat mashina haydaysan desangiz, mashinani bemalol haydasan ham bo'ladi, sifatini o'zingiz oddiy baho berasiz. Zo'rang, bemalol Safiya To'ysa kelib turib xarid etsangiz ham bo'laveradi.